55 milliondan kam bo'lmadi deydi. Man naqd pullar. Ey, kim, hech kim o'zinikini o'zi kesmagan. Manga qarang. Manga qarang, gapni eshiting. Mayli, 500 kam ham emas, unday emas. 1 million yana qo'shing. Buni aytgan emas. O'shandan ham kamroq qo'shing. Bersa berdi, bermasa mayli o'man. Bering 52 ga. Ey, hech kim Toshmurod emas siz, azizim ismingiz, bering, tamom. Toshmurod. Bering. Bering. To'yga ketyapti ekan. Ey, suvini chiqaramiz. Mashina beramiz, sotib beramiz aka. Akajon, 51 ga bering aka. Yo'q aka. Qolsin mayli. Qolsin aka. Aka, aka. Bering. Aziz aka. Baraka, barakami? Barakami? Ha, baraka. Bo'ladimi? Ha, pulni sanang. Pul bering. Mana sanang. Ko'rdingizmi? Mana. Mana sana azizjon. Nechi pul beradi? Keyin kim beradi? 30 million. Burada 35 million. 35 million. 35 million. Qarang, nima qilibsiz? Sana buni. Abilar cho'ponday pulni ajratasizlar, ey yobbani. O'chirlarim bo'ldi mana. Ha. Aziz kim beradi? Mana buni syomka qil, pul sana. Pul sana berganimiz uchun birovni Yo'q, bo'ladi. Mana shu moshinchamiz ketdi Navoiyga. 2017-yil. Родной краска, чехол poliklar hammasi bor. Hozir sana. Ha, bu Skoda ketaman. Lekin mana qarasa. Bering sana bir qo'l bering. Asta asta bu bu bokschi aqlida bu. Qanisan uka? Singan. Ey, bilan 200 ming so'm obrezlik to'kmang. Mana bugun paxtachidan kelgan akamiz, obunachimiz, подписчик ka 2017-yil zo'r Damaschamizni qilib berdik. Mana akadan, dehqondan olib berdik bu akamizga. Narxini 52 million so'mga bir oy nasiyaga kelishdik. Bosh to'loviga 35 million beryapsiz. Shunday qilib. To'g'rimi? Shunday. Moshincha zo'r, идеальный, ma'qul. Shunday, yo'qdi menga moshincha juda yaxshi, ko'ngillari moshincha yaxshi moshincha. Ha. Baraka toping. Egasi ham yaxshi inson ekan. Mana zo'r odam, mana pul bilan baraka. Moshindan baraka toping. Men puldan baraka topaymi? Puldan baraka toping aka. Pulim yaxshi kunlar meni aka. Yana 3 ta 4 ta to'y qilib bersan shu pulni o'zi. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa. Barakangizni bersin aka. Rahmat. Baraka topib minaylik bizlar ham. Baraka toping. Endi aka Aka, necha pul beryapsiz? 35. 35 million pul beryapman. 17 million. 35 million pul beryapsiz, 17 millionni qolyapti. Bir oy ichida.